Assalomu alaykum, Omad Tuz kanalining obunachilari. Mana bugun sizlarga Jahon bozoriga kunlik mebellarni narx-navolarini chiqardik. Tanishaverasizlar, keyin ko'pchilik kanalimizga kirib, obuna bo'lmasdan ko'rib chiqib ketib qolyapti. Kirib obuna bo'lishni unutmanglar, mana sizlar uchun rosa chiroyli-chiroylilarini tanlab video qilyapmiz. Bugungi videoyimiz ham mana Jahon bozorida eng zo'r videolaridan anaqa bo'ldi, mebellaridan. Yumka qildim. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Aka, endi buni metri qanaqa buni? Oshxona mebellarimiz aka, hozir bir chekkadan tushuntira olamiz. 5-6 xil ko'rinishda, 5-6 xil xilda bor. 5-6 xil. Har xil razmerlarda. Har xil razmerda, bo'ylari ham balandpas, materiallari ham har xil bir chekkadan tushuntiramiz. Bu birinchi turgan ikkitasi, ikkalasi akril material. 240li, balandligi 230 bo'lgan. Ikkalasi. Faqat bunisida mo'ykasi o'ng tomon, narigisida mo'ykasi chap tomon. O'ng chap bo'lgan. Tushunarli. Joylashishi. Ochib turgan joyimiz duxovkaga. Mayitga ustiga gazli plita qo'yib ishlatsa bo'ladi. Mana bu joyda ki dimoxotga qilganmiz. Havo tortgani. Bu orqasini kafel qilib qo'yganmiz. Gazni ustiga qo'ysa ham, suv chaqirsa ham hech narsa bo'lmaydi. Agarda aka gapingiz bo'ldim. Agarda menga o'zgartirib ber. Matga ash havo so'rg'ichni qo'yib ber. Anovi rakaminamiz aytiga suv istadiganini qo'yib ber deydigan bo'lsa, o'z qilib beraverasiz. Yo, ularni sanga beraveradi. Siz qilib bermaysiz. Biz mashina beramiz. Misol qittirib o'g'in ular turibdi havo so'rg'ichi. Endi anaqa qilsa kelishaverasizlar-da. Kelishini vaziyatga qarab kelishini. Masalan, hozir mana mashina narxi aka 4 200 000 so'm. Gazli plita bilan vitishga qo'yib bering desa 6 200 000 so'm bo'ladi. Shuni aytaman-da. Ha, shunaqa bo'ladi. Hozir ikkalamiz mana ikkalasining razmeri bir xil, prosta rakovina o'ng tomon chap tomonda. Farq shunda. Ikkalasini ham puli ham bir xil, materiali akril. Keyin pomni mana qimmat ruchkalar qo'yilgan, qirg'oqlari stanovda qilingan, ko'chmaydi, suv o'tmaydi. Oshamoshalari yaxshida mana. Endi itarib qo'ysangiz bo'ldi, o'zi yopilib oladi. O'zi tortib yopib oladi. Vakuumli oshamosha, tepasida filosonlarni ulab qo'ysa yonadi aka. Ledlari ham bor. Chiroyli fasonlarda qilingan, led lampochkalari. Keyingisi 4 200 000 aka. 4 200 000 dan. Shunaqa. Tushib berasiz sen tepcha. 4 millionga qilib beramiz. 4 milliondan ekan. Kelib ko'ringlar. Keyingisi mana razmerimiz. Keyingi razmerimiz ham 240, faqat bundan ko'ra bo'yida 10 cm bu pastroq. Mana. Baland past. E'tibor berib qarasanglar. Shunaqa. Bunimizni materiali akril degan bo'lsa, bunimiz akril emas, bu rossiyskiy laminat aka. Farqi materialda. Materialda farqi bor. I pulida ham masalan bunimiz 3.5 million so'm, 500 000 so'm arzonroq. Bunda mana gaz plitamiz turibdi buchi. Hozir mana mebel 3.5 million, gaz plita vitishkasi bilan birga komplek 5.5 million aka. Oshirmoshiqlari pomni ruchka oshirmoshi chekalari pomni bir xil, asha aytgan. Nargin bilan bir xil. Doskalari rossiyskiy aka, Andijon Toshkent emas. Devorlari kafe. Bunimizda ham masalan o'ng chapi bor. Haligi mo'ykasi o'ng tomonda bo'lsa, chap tomondagisi ham bor. Xohlagan variantlari. Keyin mana xuddi shu variantimizda vitishkaga joyi yo'q, mumkin qo'yilmagan varianti ham bor. Bunaqa ham so'rashadi-ku. Duxovkaga joy bor, lekin mana pusto. Mo'ykasi alohida, gazi alohida joylari ko'p chiqadi. Shunaqa joylarga ketaveradi. Bu ham materialimiz rossiyskiy laminat. Tepasida plafonlari bor, oshamoshi ruchkalari bu yog'i bir xil, stanishistalari bir xil. Bunimizni narxi 200 000 so'm arzonroq. Buni 3.5 million degan bo'lsak, mo'ykalari yo'q bo'lgani uchun 3 300 000 so'm. 3 300 000. Keyin yana haligi so'rashadi-da ko'pchilik bizga deydi, mana yonboshida propanga joy qilib bering, shunaqalardan ham ko'rsatsangiz. Endi ularga mana menga propanga joy qilib ber deganlarga mana mayda joy bor ekan. Mana bunimiz 3 metrli varianti aka. Variant 3 metr. Bularni ham balandroq qilingan. Mana bu yonida qo'shimcha shkafi bor, mana e'tibor bersangiz. Bu shkafni yarmiga pastga propan balon soladigan joy qilingan. Tepasiga polka qilingan.
idish tovoq, dastron sochilib soladi. Propan balonga ishlatadiganlarga shunaqa variantni qilib beryapmiz. Lekin bunda ham oshkafdan bu yoqda duxovkaga joy bor, gaz pulta dimo qo'yilgan, narishakada mo'kisini istitil sushilkalari bor. Aha, mana sushilkasi azizlar. Tagida patnisi bor, kelib chiqadi. Patnisi bor mana. Pulimizni pulini nechi pul? Buni endi aka mebelni o'zi 5,5 million, gaz vitishkalari bilan birga 7,5 millionga beramiz. Materiali? Materialimiz rossiyskiylar bilan. Rossiyskiylar bilan. Osha-mosha ruchkalari, stolning usti, orqalari, kafel bir xil bu yoqda. Faqat eni uzunroq, bo'yi balandroq. Fasoni boshqacha variant. Mo to'qroq seriya bo'lsa, bu ochroq seriya akril. To'qroq ochroq. Svet ana materiali. Materiali rangida. Shunda qaraganingizda ham ochiq bilinib turar ekanda. Bilinib turadi. Faqat qarasangiz, mana yiltirlab bilinib turibdi, mana buni qaranglar. Bu to'qroq, qoramtir. To'qroq, qoramtirroq. Bunimizda mo'ykasi o'ng tomon, bunimizda mo'ykasi chap tomon, aka, o'ngcha. Endi tushuntirganimni. Lekin bunda ham aka duxovkaga joy bor, gaz pulta vitishkaga joy bor, i propan balonga joy bor. Xuddi shuni teskari, o'ng chapi. Puli bir xil. Yo'q, bunimiz akril, bunimiz ha, bu akril dedingiz, to'g'ri. Bu akril bo'lgani uchun 6 million so'm, aka. 500 ming so'm qimmatroq. Mana hurmatli obunachilar. Hozir shu oxirgacha ekan, endi sizlarga tanishtirishga harakat qilamiz oxirgacha. Ularni ham ko'rsatamiz. Boshqacha svetlari ham bor ekan. Mana bu rangimizga e'tibor berib qarasanglar, boshqacha. Unimizdan rangi razmeri 3 metr. Aha. Bu ham akril, faqat farqi mononimiz matviyda e'tibor bersangiz, bu bunimiz oyiga o'xshab yaltildi, gilansli. To'g'ri, to'g'ri. Matviy akril, glansiy akril. Puli bir xil, 6 million bunimizda. Mo'ykasini istitil, mayta sushilkalari bor mana. Propan balonga joylari bor, bu chekada duxovkaga joy bor. Aytilgandi. Faqat materiali glansiy. Shu. Buni ham bo'ylari bir xil balatligi. Ya'ni duxovkaga, gaz pulta vitishkaga joylari bor. Materiali osha-moshalar, ruchkalari bir xil qo'yilgan. Puli. Puli 6 million. 6 million o'zi. Shunaqa, mana obunachilar. Sizlarga nomer qo'yamiz, shu raqamlarga telefon qilib, bemalol bog'lanib, xohlasanglar, zakaz qilasizlar, xohlasanglar, gaplashib kelishasizlar. Xudo xohlasa. Bemalol Telegramdan murojaat qilsa ham, kataloglar ham tashib bera olamiz aka. Keyin ko'pchilikka masalan bu razmerlarimiz tushmashi mumkin-da aka. Unaqa odamlarni uyiga borib o'lchab ham qilib bera olamiz zakazga. Uyiga moslab ham qilib bera olamiz. Mana hurmatli obunachilar, mana endi ham rosa chiroylikkina, lekin bo'ylari baland ekan. Ammo videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Tashqaridan vaqti chotki. Usta endi buni eni bo'yi qanaqa buni? Bunimizni uzunligi 4 metr, balandligi 2,5 metr. Haytak uslubida yasalgan. Material rossiyskiy laminat. Ruchka osha-moshalari bir xil aka. Vakuumni yaxshisidan chekkalari stanoyda qilingan, ko'chmaydi. O'zi yopiladi. Doskasi rossiyskiy, orqasi kafel. Bunimiz endi 4 metrli fasonda qilingan. Bunda ham propan balonga joy bor aka mana. Hali aytilganda. Propan balonga joy bor. Bu tomonda qo'shimcha bitta shkafi bor aka. Buni ko'pchilik yaxshi ko'ryapti mana. Ichlari chuqur-chuqur, tog'aralari ham sug'oradi. Rasa polkalari ko'p. Ichi chuqur narsa. Ichiga qancha santimetr? 60ga 60. Ha, 60ga 60. Haladaning zingari. Ha. Mana yopilishlari vakuum o'rtasida. Agar mana uni o'rtasidagini olib qo'ysangiz, kichkina marazining ichi anaqalar bo'lsa, sig'adi ham ekan. Polkasini olib qo'ysangiz, haladaning kirib ketaveradi. Kichkina haladaning bo'lsa. Mana tepada ham anaqalarimiz bor ekan. Ushkaflari ham aka, ichiga shkafchalari ochib beraman. Ichi og'irgacha haligi podvalga tushib qo'ymaydi, ochish idish tomon. Yo'q, keng, keng. Rasa keng. Keng ekan. Shunaqa. Mana rakvinalar ham o'zgacha. Rakvinalar ham endi yaxshiroqdan qo'yib qo'yganman. Ate bunga ko'rgazma bo'lgani uchun smesitillari ham yaxshisi. O'sha tepasida sushilkalari bor, mo'ykan tepasida. Arabcha chinapiyalar. Nargilarga qaraganda keng.
Shunaqa. Keyin yaspilta moyka bilan yaspiltani orasini ochganmiz, yopishib qolmasligi uchun. Yaspilta vitishga qo'yilgan. Keyin bu yerda bitta qo'shimcha sushilka ham bor, aka mana. Bu ham aza kerak edi. Mana. Qo'shib tutaq, kapkuk, men tayda patnisi bor, olib qo'ydim. Suv tomon degan patnisi bor. Qolib qolmasini olib qo'ydim. Mana. Bu ham ko'pchilik yaxshi ko'radi. Qo'shimcha sushilkasi bor ekan. Endi puli, narxi ne berdi o'zi aka? 10 million so'm. Aha. Narsalari bilan birga 14 million jicha kami bor deyilyapti. Ne berdi? Quruq o'zi 10 million, gazi, ichkasi, sushilkasi bor ikkita, ashlari bilan birga 14 million jicha kami bor. Tekam var, kelishasiz. Xohlasa, qiziquvchilar bo'lsa, deyman-ku. Telefon qilaverasizlar ekrandagi raqamlarga. Shunaqa. Endi mana hozir yana bitta chiroyli narsamiz bor ekan, bundan tashqari. Bunda kichkina variant ekan. Mana bu ham krasav chiqdi-yu. Shunaqa. Shunaqa. Bu bilan ozgina fasonida farqi bor. Bu tepasi platformali fason, aka. Narigini tepasi shkafligida, buning tepasi platformali fason. Materialimiz endi bunda rossiyskiy laminat emas, akril material. Akril. Ha, osha-mosha ruchkalari bir xil, lekin fasonida boshqacha, razmerida ham farqi bor. Narigimiz balandligi 2.5 metr bo'lsa, buni balandligi 2.35 aka. Endi bunda nari chekada barnistokadan boshlangan. Barlarimiz bor ekan mana. Tepasiga fanta qo'la qo'yadi, pastiga olma, meva, cheva sopayapti. Ikkita sevati bor. Orqada aynagimiz ham bor. Aynagi bor. Endi chiroy bezagi uchun aynalar qo'yib chiroyli qilganmiz. Barnistokadan keyin moyka keladi. Moyka smesi uchun sushilkalari bor ichida. Moykani ham tortib qo'ysanglar o'zi ochiladi. Shunaqa, sushilka qo'yib qo'ysanglar o'zi yopiladi. Ochila oladigan. Bunda ham moyka bilan gazni orasi ochilgan bizatini. Gaz pulta vichkalar qo'yilgan. Mana bu yerda duxovka qo'yadigan joy ham qilib qo'yganmiz. Hali itimat duxovkalari kirib keta oladi ichiga. Aha. Ichi ham ancha keng ekan. Ichlari chuqur-chuqur yasalgan. Keyin bunda propan balon qo'yadigan shkaf qilinmagan, lekin o'rniga mana hali chuqur ichi chuqur shkaf qilib qo'yilgan mana. Ichiga ko'pgina idishlar olib, nimaga tog'ona-pog'ona ozuqalar ham qilib keta oladi. Keng narsa. Bunimiz razmeri 3.62 2.35 balandligi. Puli. Buni endi aka mana shu turishini 11 million deyapti. 11 million. Ichida vitishka, gaz plita hammasi. Vitishka, moyka smesi, sushilka, barni stoykalari bor. Mana hurmatli obunachilar. Keyin aka mana akril deyapsiz. Mebelini, materialini. Rossiyskiy deyapsiz. Bu akril qaydan anaqa firmasi? Bu akrillarimiz oldin Xitoydan kelardi, hozirgi kunga kelib, lekin Toshkentga ham texnologiyalarni olib kelishdi. Toshkentda o'zidan chiqyapti bu akrillar. Hammasi mana mana shular. Sifati zo'r. Ko'chib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi, suvga chidamli. Lekin Xitoyda stanogida shu Xitoyda o'rnida Toshkentdan chiqyapti. O'zimizdan endi chiqyapti-da, rivojlanish bo'lyapti-yu. Mana zo'r Xitoy material. Olmay qo'ydingiz-da mana. Toshkent akril olyapsiz, tamam. Mana shu akril deganlarim hozir videodagi hammasi Toshkent akril. Endi mana rossiyskiy laminat deganimiz bekarga rossiyskiy deb degan so'zni qo'shib qo'ymayapman. Bu laminat Toshkentda ham bor-da. Bu Toshkent laminat emas, rossiyskiy laminat. Bu laminat borasida Rossiya ustunroq albatta. Akril borasida zo'r, Toshkentga gap yo'q. Akril Toshkent zo'r chiqaryapti, lekin laminat borasida mana mana oq ot matvi, bu seri matvi. Ikkisi ham rossiyskiy laminat. Li sifati zo'r, chidamli, Toshkent laminat emas. Endi Toshkent laminatdan ko'ra tan olish kerak, sifati yaxshida rossiyskiy laminat. Shunaqa, shunisida farqi bor. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga shu jahon bozoridan qildim bu videoni aylanib, eng chiroyli, sifatli kufunli mebellarni topib, keyin syomka qildim. Yoqadi degan umiddaman, barchaga omad tilaymiz. Telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa.